Son masajda o'rin topdi va 3-kun o'liklardan tirildi. Xoch ko'pgina ma'nolarga ega. Ulardan bittasi bilan biz o'tgan darsimizda tanishdik. Bu haqda cheksiz gapirsa bo'ladi. Bunga biz qaytib yana gaplashamiz bu haqda. Bugun sizlar bilan Son masajning ochga bosib o'tgan yo'li haqida gaplashdik. Biz Osmon shohligining yo'li haqida gapirdik. Dushmanlarni kechirish va ularni sevish haqida. Bu ajoyib, juda ham tajribali. Aynan mana shunday yo'l bilan Iso Masih hojga bordi. Xulosa qilib, yana bir-ikki og'iz men gunoh haqida gapirmoqchi edim. Chunki aynan hojda gunoh muammosi hal qilinadi. Iso Masih hojda turib, insonlarning gunohini kechirilishini otadan so'raydi. Bizning musulmon do'stlarimiz kechirimga ega bo'lishni juda ham xohlashadi. Ramazon oyida men Filadelfiyada bo'lganimda bir masjidga kirdim. Masjid to'la odam edi, u yerda 2 soatlik qo'shimcha ibodat vaqti bo'layotgan edi. Ramazon oyida ular har kuni mana shunaqa 2 soatlik qo'shimcha ibodatlar qilishadi. Ertalab Angliyada o'qib kelgan imom dars berar edi, namoz o'qir edi. Kechqurun esa qo'shimcha 2 soatlik ibodat va namozlar bo'lar edi. Nima uchun qo'shimcha namoz? Chunki Islomda tarozi bor. Bu tarozida ikkita palla bor. Birinchi pallasiga bizning yaxshi ishlarimiz qo'yiladi, ikkinchi pallaga esa bizning gunohlarimiz qo'yiladi. Oxiratda bizning savoblarimiz gunohlarimizdan ko'p kelishi uchun musulmonlar mana shunaqangi 2 soatlik qo'shimcha namozlar o'qishadi. Sizlar yetarlicha namoz o'qidilaringmi deb ularga men savol berdim. Ular aytdi, buni biz bilmaymiz, faqat Alloh biladi dedi. Men ularga aytdim, men albatta sizlarni tushunaman, lekin sizlarga bitta savolim bor. Mana sizlarning oralaringizdan tasavvur qilaylik, shunaqa bir tasavvur qilaylik, kimdir zino qildi. Mana shu gunohni, ya'ni zino gunohini yuvish uchun millionta namoz o'qish yetarlimi yo'qmi? Ular javob berdi, bilmaymiz deb. Ular bilmaydi, haqiqatan ham musulmonlar bilmaydi qancha namoz o'qish kerakligini va qanchalik ularning gunohlari kechirilgan yoki kechirilmagan ekanligini. Buni faqat Alloh biladi. Keyin men ularga aytdim, azizlar, sizlar uchun menda bir xush xabar bor. Ya'ni Iso Masih hojda bizning gunohlarimiz uchun qurbon bo'ldi. Shuning uchun bugun biz iymonimiz komil, gunohlarimiz kechirilganligi haqida. Shuning uchun har qanday tarozi yo'q endi. Islom ta'limotida buyuk qurbonlik, ya'ni islomda, ya'ni Qur'on Karimda shunday yozilgan, buyuk qurbonlik keltirilgan. Ismoil alayhissalom o'lmasligi uchun buyuk qurbonlik keltirilgan. Va bu qurbonlik benuqson qo'zi edi. Shuning uchun ham butun musulmonlar, ayniqsa mana shu haj safari davrida 100 minglab qo'zilarni, qurbon qo'zilarni qurbon qilishadi va o'sha Ismoil alayhissalom uchun olib kelingan qurbonlikni eslashadi. Nima uchun deb men savol berdim. Ular aytishadiki, biz shu tariqa butun dunyoga e'lon qilamiz deydi. Albatta, bu haqiqatdan ham e'lon qilish. Bu nafaqat islom dinida, butun boshqa dinlarda ham qurbonlik keltirish odatlari bor. Inson o'zining gunohi uchun qurbonlik keltirishi uning chuqur bir qalbiga o'rnatilgan. Chunki inson chuqur qalbidan o'zining gunohkor ekanligini va uning gunohlarini kechirilishi uchun qurbon kerakligini juda ham yaxshi his qiladi. Iso Masih esa o'zining xizmatining boshlanib, xuddi shunday qurbon qo'zisi bo'ldi. Xudo Yuhanna suvga cho'mdiruvchi orqali aytadi, mana bu qurbon qo'zisi deb. Butun dunyoning gunohlarini o'z bo'yniga oladigan qurbon qo'zisi. Boshqacha qilib aytganda, Iso Masih o'zining hojda tortgan o'limi orqali butun dunyoni gunohi uchun qurbon qo'zisi bo'ldi. Shuning uchun ham Iso Masihga e'tiqod qilgan, ishongan har bir inson albatta kamtarlik bilan, bizlar hammamiz shunday guvohlik berishimiz mumkin. Biz gunohlardan ozodmiz, bizning gunohlarimiz kechirilgan, yuvilgan deb. Va Masihiy dinida hech qanday tarozi yo'q. Iso Masih bizning o'rnimizga qurbon qo'zisi bo'ldi. Bunga musulmonlar aytadi, bunday bo'lishi mumkin emas deb. Masalan, inson qozining hukmiga kelsa va qozi sizni qilgan jinoyatingiz uchun hukm chiqarsa,
va sizning jinoyatingiz aniqlanib, sizni jinoyatchi deb jazoga mahkum qilsa, unda sizning o'rningizga hech kim jazoni o'tay olmaydi. Har bir odam o'zi uchun o'zi javob berishi kerak. Men ularga aytdim, albatta, siz to'g'ri aytyapsiz. Lekin faqatgina bittagina istisno bor. Agar qozi o'z o'rnida turib jinoyatchi ustidan hukm chiqarsa va uni aybdor deb hisoblasa, keyin o'zi o'sha jinoyatchini o'rnidan jazoni tortsa, faqatgina mana shu holatda jinoyatchining o'rniga boshqa bir inson, ya'ni qozining o'zi jazo tortishi mumkin. Iso Masihda butun dunyoni yaratgan buyuk xudovand jinoyatchilarni o'rniga turib, butun jinoyatchilarning gunohini o'z bo'yniga oldi. Aynan mana shu ishni Iso Masih ochda turib qildi. Shuning uchun ham bugun biz bemalol ayta olamiz, gunohlarimiz kechirilgan deb. Mana shu kechasi masjidda tinchlik, sukut bo'ldi qandaydir. Keyin imom bugunga yetarli, juda ham chuqur gaplar dedi. Men ularga javoban, azizlarim, juda ham chuqur deb aytmalaring. Men bugun sizlarga aytgan xabarimni rad qilmalaring deb aytdim. To'g'ri, bu haqiqatdan mo'jiza, haqiqatdan bu inson ongi bilan tushunib bo'lmaydigan narsa, lekin bu haqiqat, bu haqiqiy xushxabar. Haqiqatdan ham musulmonlar chin qalblaridan kechirimga ega bo'lishni xohlashadi. Shuning uchun ham ular masjidga kelishadi, namoz o'qishadi. Xudo Iso Masih qurbon qo'zisi orqali ajoyib guvohlik berdi butun dunyoga. Iso Masih qochda tortgan azobi evaziga biz gunohlarimizdan forig bo'lganmiz, ozod bo'lganmiz. Men bu mo'jizaning qamrovidan chiqishim kelmaydi. Men David Shank, Iso Masih men uchun o'lganini tan olaman. Endi savol-javob vaqti, marhamat. Siz yuqorida aytdingizki, islom ta'limoti bo'yicha haqiqat mag'lub bo'lmaydi. Bu holda qanday qilib musulmonlar nohaq azob chekadigan odamlarga, masalan, qurtulgan odamlarga qanday qilib dalda berishadi? Rahmat, judayam yaxshi savol. Rahmat. Islom ta'limotida Xudo hamma narsadan yuqori, buyuk. Shu bilan birgalikda Xudo bizning kundalik tashvishlarimizda ishtirok etmaydi va Xudoda his-tuyg'u yo'q. Shuning uchun ham shuning uchun ham islom ta'limotida mana shunaqangi dalda beradigan bir ta'limotga muhtoj. Yodingizda men o'sha beva ayollar haqida aytib bergan edim. Kartunda men ularga Iso Masih ularning hayotida ishtirok etayotganini va ularning azoblariga sherik ekanligini aytgandim. Va yig'ilishdan keyin ayollar jamoatning hovlisiga chiqib qo'shiq aytib xursand bo'lishdi. Iso Masih azoblardan keyin o'liklardan tirildi va bugun kunga kelib Iso Masih bizlarga qiyinchiliklarga bardosh berishimiz uchun kuch beradi. Iso Masih azobdagi insoniyatlar uchun katta bir dalda. Islomda esa aytishadi, hech qanday savol berma, Xudo buyuk, Xudo bilganini qiladi, taqdiringga tan ber, qanday bo'lsa shundayligicha bo'ysin deydi. Lekin masihiylar esa aytadi, albatta, o'sha Xudoga bo'ysunamiz, lekin nima bo'lganda ham bizda mana shu qiyinchiliklarda yolg'iz emasmiz. Iso Masih biz bilan birga mana shu qiyinchiliklarimizda, azoblarimizga u sherik. Chunki Iso Masih mana shu qiyinchiliklardan o'tgan va shu bilan birgalikda bizning qiyinchiliklarimizga u ko'makchi va sherik bo'la oladi. Jamoatning hovlisiga yig'ilgan mana shu ayollar Iso deb qo'shiq aytishdi. Ular tushunardi Iso Masih ularning azoblariga sherik ekanligini va bizlar uchun najotkor va bizni har qanday mana shunday og'irliklardan forig qiladi. Yana savollar bormi? Endi kelinglar, sizlar bilan birgalikda shu paytgacha gapirgan mavzuimizga nuqta qo'ysak. Har qanday buyuk ishlar kichik qurbonlikdan boshlanadi. Besh baliq bilan 5000 kishini to'yg'izish mumkin. Bizning loyihamizni ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Qolgan ma'lumotlar www.tvseminariya.com saytida. Bugungi mavzuimiz, ya'ni 11.4
hijra va hoj tomon olingan yo'l hozir demak injil sharif bilan islom ta'limoti o'rtasidagi solishtiruvni ko'rib chiqamiz. Keling, navbatma-navbat o'qiymiz. Marhamat, sizdan boshla. Marhamat, o'qing. Islomda osmon shohligini harbiy, siyosiy, kuch qudratsiz qurib bo'lmaydi. Injil sharifda osmon shohligining asosida Islom Masih tortgan azob va hoj turadi. Siyosiy yoki harbiy kuchlar emas. Keyingisi, Islomda Muhammad alayhissalomning erishgan harbiy muvaffaqiyatlari uni payg'ambar ekanligini ko'rsatadi. Injil sharifda esa Islom Masihning hojda tortgan azobi va 3-chi kun o'liklardan tirilishi Islom alayhissalom Masih ekanligini isbotladi. Olga, marhamat, Islomda musulmonlar etikasining asosida Muhammad alayhissalom va uning Madinadagi hokimiyati yotadi. Injil sharif bo'yicha esa masihiylarning etikasining asosida esa Islom Masih hojda qilgan ishi yotadi. Keyingisi, Islomda har qanday inson o'zining qilgan gunohlari uchun haqqoniy jazosini olishi kerak. Injil sharifda Islom Masih butun insoniyatni gunohlarining o'zini bo'yniga oladi. Islomda Xudo kimni kechirish, kimga inoyat berishni o'zi hal qiladi. Lekin kuchli namoz o'qish orqali Xudoning inoyatiga balkim ega bo'lish mumkin. Injil Islom Masih bu bizning gunohlarimiz uchun keltirilgan qurbon qo'zisidir. Va Xudo kimki Islom Masihga ishonib kechirim so'rasa, uni kechiradi. Islomda gunohlarimiz kechirilganligi yoki kechirilmaganligini bilish imkonsiz. Lekin Injilda har qanday Xudoga ishongan kishi gunohlardan kechirilgan va tekin inoyat orqali gunohlaridan forig bo'lgan. Yana davom etamiz. Keyingisi, Islomda imonlar, musulmonlar Xudoning kechirimiga ega bo'lishni juda ham xohlashadi va bunga harakat qilishadi. Injilda esa masihiylar xursandchilik bilan Xudoga sodiq qolib xizmat qilishga harakat qiladi. Shu bilan birgalikda Xudoning kechirimi uchun minnatdorchilik bildiradi. Goxda musulmon do'stlar menga aytishadi: sizlar Xudoga sajda qilishga kelasizlar va sizlarning xizmatlaring xuddi bayram o'tganday o'tadi, deydi. Men ularga aytaman: biz o'zimizning xursandchiliklarimizni o'zimizning tanamizga sig'dira olmaymiz, chunki biz Islom Masihda inoyat orqali tekin kechirim olganmiz. Mana shu Isoning xushxabari, Isoning injili. Biz demak bu qismda ham yakunlayapmiz. Oralaringizda kimdadir savol bor, siz yuqorida aytdingizki masjidda imom juda ham chuqur so'zlar deb aytdi. Balkim imom mana shu so'zlari orqali Isoning inoyatli tekin kechirimi haqidagi maslar balkim ko'proq qalbliklarga mosdir. Lekin aynan o'sha islom madaniyatida, islom jamiyatida bunday maslarga balkim o'rin yo'qdir. Biz o'sha sharqiy madaniyatlarda gunoh tekinga qutuladi deydigan bo'lsak, balkim odamlar gunoh yana ham ko'proq qilishni boshlashadi. To'g'ri, gapingizda qandaydir haqiqat bor. Musulmon birodarlarimiz aytishadi, agar biz islom ta'limotidan tarozini olib tashlaydigan bo'lsak, unda qanday qilib jamiyatni haqiqatga, Xudo bilan yashashga majbur qilish mumkin? Bu haqda havoriy Pavlus Rimliklarga yozgan maktubining 6-chi bobida shunday deydi: endi inoyat ko'paysin deb gunoh qilaveramizmi? Keyin shunday deydi: yo'q, agar biz Islom Masihda kechirim olgan bo'lsak, muqaddas ruh bizni o'zgartiradi. Biz qanday qilib gunoh qilishimiz mumkin? Agar biz Islom Masih bilan birga bo'lsak, biz Islom Masihga xizmat qilishni xohlaymiz. Lekin bu xizmat unga bo'lgan sevgimiz yuzasidan qilamiz, qo'rquv yuzasidan emas. Aynan mana shu ta'limotni Pavol Pavlus o'zining Rimliklarga yozgan maktubida bayon etgan. Demak, bu yerda ikkita qarama-qarshilik bo'lyapti. Birinchisi, qo'rqqandan, Xudodan qo'rqqandan gunoh qilmaslik. Ikkinchisi esa Xudoni sevganimiz uchun gunoh qilmaslik. To'g'ri, lekin biz masihiylar ham shogirdlikka juda ham jiddiy qarashimiz kerak. Didrix Bonhoeffer yozgan shogirdlik orttirish haqidagi kitobini o'qigan bo'lsalaring kerak. U aytadiki, qanday qilib g'arblik jamoatlar, masihiylar natsistlarni qo'llab-quvvatlab qoldi,
qanday qilib insonning ummati qadrsiz inoyatga, tekin inoyatning qadrsiz inoyatga almashtirib qo'ydi. Masihiylar borib, yevreylarni, yahudiylarni o'ldirardi, kelib yana tovba qilardi, borib yana o'ldirardi. Bu yerda hech qanday masihiylikdan xabar yo'q. Van Hever bizni shogird bo'lishga, Iso Masihga izdosh bo'lishga da'vat qilyapti. Biz Iso Masihning izidan yurish, Iso Masih bosib o'tgan yo'llardan bosib o'tishimiz kerak. Aslini olganda, Iso Masihga izdosh bo'lishning o'zi ham bu katta bir inoyat. Shunday qilib, Iso Masih orqali olgan inoyatni, kechirim inoyatini, qadrini yo'qotmang. Shogird bo'linglar. Albatta, bir kun kelib, Xudovand o'zining qo'ylari va ichkilarini ajratadi. Kimlardir Isodan xabar olgan, Iso Masihga sodiq qolgan, boshqalar esa Iso Masihga sodiq qolmagan. Shuning uchun, azizlarim, Iso Masihga sodiq qolinglar. Iso Masihning inoyatiga asoslanib yashanglar. Boshqalarning dardiga hamdard bo'linglar. Buni qo'yinglar, musulmonlar uchun bu juda ham muhim narsa. Ko'pida biz g'arbga qarab, g'arbliklarni biz masihiy deymiz. Lekin u yerda bo'layotgan fohishabozlik, giyohvandlik va boshqa gunohlarni ko'rib, men o'ylayman, bu yerda qanaqa masihiylik bo'lishi mumkin. Musulmonlar axir buni ko'rib, nima deyishi mumkin? Albatta, musulmonlar bu haqda ko'p gapirishadi va g'arbdagi har xil fohishabozlik va boshqa gunohlarni bizga ko'rsatishadi. Bilasizmi, har bir madaniyat, har bir davlat o'zining madaniyatiga ega bo'lgani bilan birgalikda o'zining gunohlariga ham ega. Bu insoniyatning gunohi. Insoniyatga gunoh kirib keldi va hamma odam gunohkor. Agar biz islom jamoasiga qaraydigan bo'lsak, islom jamiyatiga qaraydigan bo'lsak, bu yerda ham gunohlar bor. Poraxo'rlik va ko'proq qo'pollik. Har bir davlat gunohkor. To'g'ri, islom ummati, islom ta'limoti bo'yicha u komil. Gunohsiz, lekin kechirasizlar, shu paytgacha bironta ham komil jamiyatni ko'rganim yo'q. Gunoh hamma joyda bir xil. Bu g'arbda qilinadimi, sharqda qilinadimi? Hamma joyda gunoh bor. Hamisha shunday bo'lgan. Shuning uchun ham insoniyatning gunohi uchun qurbon qo'zisi kerak bo'lgan. Shuning uchun ham Iso Masih dunyoning gunohini o'z bo'yniga olish uchun kelgan. Hech bir madaniyat, hech bir davlat yo'qki, gunohning qarg'iga botmagan bo'lsa. Tushuninglar, men g'arbliklarning gunohini oqlamoqchi emasman. Faqat narsani tushunishimiz kerak. G'arbliklar va Xudoning farzandlari, Xudoning ummati bu har xil narsa. Bitta narsa emas. Ularda gohida biz aytamiz, mana bizning jamoatimizga qaranglar. Qanday qilib odamlar giyohvandliklarni tashlab ketyapti? Qanday qilib odamlarning hayoti o'zgaryapti? Qanday qilib oilalar tiklanyapti? Deb. Lekin shunday bo'lsa ham, jamoatlarda ham gunohlar bor. Lekin biz gunohlarimiz uchun tavba qilamiz. Biz Somasini oldiga qaytib kelamiz, kechirim so'raymiz, tavba qilamiz va muqaddas ruh bizni yangilaydi.